Kelxo'za edi. Birinchi uchrashuvda ham shunaqa bo'ladimi? Latta qatta yuribdi. Assalomu alaykum. Onam aytgan qizsiz. Ha, man. Ha, unday bo'lsa yuring aylanamiz. Ha, aylanish qochib ketmaydi. Faqat bitta muammo bor. Menda hech ham unaqa bo'lmasdi. Aytaveraymi? Ayting qani. Qornim og'riyapti. Agar shunchalik bo'lmayotgan bo'lsa yuring. Ishlamayapti ekan, yo'lini toping. Ya, hay, men ham tush ko'rinmanmi? Hay, ana unisiga boramiz, yuring. Sekinroq yuring. Ya, sabab sekin yurishga. E, uf demang, Xudoga shukur deng. Yuring, yuring. Ey, restoranni kam ishlamayotgan ekan. Man ush chidolmayman. E, qiz kishidan go'ngni erkakcha qilamiz. Yuring, yuring, yuring. Demak, onam aytgan qizsiz. Ana, tez-tez bo'ling, odam kelyapti. Ay gulam.